Nexia 1 egasiga topshirmasa bo'lmaydi. Hozir G'ayrat akamga telefon qilaman. Undan oldin sizlarga ikki og'iz gapim bor. Bu mashinaga juda ham ko'pchilikni mehnati ketdi, akalarim. Просто yurakchani qizartirib qo'yasizlar, biza telefon qilamiz. Ket. Ne'matullo, yaxshimisiz? Aka, Uydagilar tuzukmisiz? xonadonlar tinchmi? Rahmat. Aka, mashinangiz tayyor bo'ldi. Bolalarni jo'natuvdim. O'shanga kelasizmi deyotgandim, aka. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir boryapman. Kelavering, akajonim, xo'p bo'ladi. Bo'ldi, xo'p, xo'p, rahmat. Xo'p. Mashina juda ham boshqacha chiqqan, akalarim. Bitta ko'ramiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Yaxshimiz. O'g'lingizmi? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Keling, aka. Mashinangiz bitta. Internet ko'rgandirsiz? Keling, keling, keling.